غيث صبور ريح الشهادة. يا يعني عبد الله ما سويت رضي الله عنه. والذي لا إله غيره ما أصبح عند آل عبد الله شيء يرجون أن يؤتيهم الله به خيرا أو يدفع عنهم به سوءا إلا أن الله قد علم أن عبد الله لا يشرك به شيئا. ما المهم الله حق الله جن. undan o'ziga haq iloh yo'q bo'lgan ollohga qasam ki deyaptilar abdulloh masudni xonadonida ertaga olloh ularga yaxshilikni berishiga umid qilarlik narsa qolmadi deganlar yoki ertaga olloh ulardan bir yomonlikni daf qilishiga umid qiladigan narsalari qolmadi ya'ni bizda hech amal qolmadi demoqchi abdulloh masud oilasida amal yo'q hech qanaqa illo bitta amal bor uki olloh biladi shu abdulloh masud unga hech bir narsani şey sherik qilmagan deyaptilar o'zlari haqida aytyaptilar ya'ni ya'ni tavhiddamiz demoqchilar shu tavhiddaligimiz bor tavhiddan boshqa amalimiz yo'q ertaga ollohni oldida jannatni umid qilishga jahannamdan qutulishni umid qilishga arziydigan bitta amalimiz yo'q bizni deyapti shu tavhidimizdan boshqa yeah. namoz o'qimaganmi deysiz o'qigan namozni nimaga o'qimaydi lekin namozni shuni qilsam xuddiki men jannatni sotib oldim degandek his qilib qilmagan hech qachon ular odamlar hozir benamoz bo'lib yurib jannatn sotib olgandek his qiladi ular ro'za tutmaganmi ular bironta amalimiz yo'q deyapti qarang ia tutmaydi ro'zani tutadi albatta jihod qilgan kerak bo'lsa ilm bergan din o'rgatgan odamlarga sadaqa qilgan hamma narsa qilgan lekin bu narsalarni bir amal hisoblamagan ular u burch hisoblagan ya'ni u qilishimiz kerak bo'lgan narsa u bizni masalan men sizga qarz bergan bo'lsam siz qarzingizni menga qaytarib bersangiz endi shuni bir gap deb gapirib yura olasizmi ma? ey mana shu odamga men falon so'm berdim deb gapira olmaysiz chunki bilasizki berishim kerak bo'lgan narsada u men gapirib yuradigan narsa emas bu deysiz o'zini pulini olgan edim qaytarib berdim o'ziga deysiz sahobalar burch amallarini ana shunaqa his qilgan namoz ro'za zakot haj jihod bunaqa narsalar burchimiz bizni degan ya'ni erkalanadigan amalimiz emas bizni u burch qarzimiz u to'lasak uni maqtanaydigan narsa emas shuning uchun ham ular bu amallarni qilgandan keyin boshqa amal yo'q bizda degan boshqa amal yo'q shu tavhid bor xolos shu allohga hech narsani sherik qilganimiz yo'q shundan umid qila olamiz endi har qalay mushrik emasmizku deb aytyaptilar mana haqii aytganimizdek mana abdulloh numarni ham qarang o'sha kechasi turib namoz o'qishdan boshqa amali yo'q bo'lganmi bo'lgan amali u kishini lekin erkalanaydigan amal deb o'ylamagan u narsalarni bular o'zini tanigandan ya'ni oddiy ishlarini ham nafsini ikr chikirigacha hisob qilgandan o'sha ishlarimni hali bu yuvib ketsa ham katta gap deganda o'qigan de. namozlari tutgan ro'zalari men mana haligi munkarlarimni yomon ishlarimni yuvib yuborsa katta gap bo'lardi degan abu dardo roziyallohu anhu aytarkanlar <hubbukali> şey yu'mi sen bir narsaga bo'lgan muhabbating seni' ko'z ko'zingni ko'r qiladi va qulog'ingni kar qiladi ah, ana shu gapimni qarang aytamiz devorga osib qo'yilmaydigan gap shunday tursangiz peshanangizda turishi kerak bu shu gap aslida qalbingizga osib qo'yish kerak endi yani, o'sha qalbingizga eslatib turish uchun demoqchiman peshanangizga devorga ham osi qo'yshingiz kerak bir narsaga bo'lgan muhabbating seni ko'zingni ko'r qulog'ingni kar qiladi nima degani bu yaxshi ko'rdingmi ayb nuqsonini ko'rmaysan eshitmaysan gapirsa tan olmaysan bizni mavzumizga tegishligi shundaki odam nafsini yaxshi ko'rsa ham ana shunaqa bo'ladi ko'zi ko'r qulog'i kar bo'ladi ey odam tushuntira olmaysiz unga mana qara mana yerda nafsingni aybini ko'r desangiz yo'q sen meni ko'ra ko'rolmayapsanmi hasad qilyapsan iching qora mana shunaqa deyveradi sizga ey odam eshit mana yerda gapni mana shu narsa seni nafsingda bor desangiz eshitmaydi sizni nafsiga muhabbati borda chunki uni ko'zini ko'r qilib qo'ygan ana shu nafsiga muhabbati qulog'ini kar qilib qo'ygan men zo'rman deb o'tiraveradi nimani tushuntira olasiz bu odamga keyin quloq kar ko'z ko'r bo'lgandan keyin yuragini yorib tiqib qo'ya olasizmi ichiga yo'q insonni qalbiga ma'rifat shu ikkita a'zodan kiradi quloq va ko'z a bu ikkalasini yopib olganda nima bilan tushuntirasiz ungay nima yopib qo'yarkan shu ikkalasini muhabbat yani odam o'zini nafsiga bo'lgan muhabbati o'ziga o'zi bino qo'yishi men o'zim bilaman deydiyu ba'zilar hozir oddiy bo'lib qolgan ey menga aql o'rgatma o'zim bilaman deydi deydiye qanday aql o'rgatilmaydi siz o'ziz bilasiz o'zi birinchidan ho'p shu gapni gapirishga haqlimisiz o'zi ya'ni bir narsalarni o'qib tashlab yodlab tashlab nima haqqu nima botil bilib olganmisiz o'zi qur'onlarni hadislarni o'qib tashlab birinchidan yo'q ikkinchidan ho'p shunday qilib tashlagan bo'lgan taqdirinizda ham hech qachon o'zim bilaman qanday <gundi> o'zingiz bilasiz sahobalar bilan rasululloh maslahat qiladilar olloh buyurgan o'ziz bilasiz siz demagan maslahat qiling degan sahobalar rasulullohga aytardi mayda bunday emas bunday qilish kerak rasululloh deb siz kimsiz men o'zim bilaman deb ba'zilar gapirib bo'lmaydi unga ana shu odam o'zini nafsiga bo'lgan muhabbatidan ko'zi ko'r qulog'i kar bo'lib qolgan nasihatni eshitmaydi aybini aytsa ko'rmaydi endi bu nafsiga nisbatan bo'lsa agar jamoatiga nisbatan bo'lsa endi undan battar bu aytyapmizu hozir mana bir odamlarga nasihat qilib uni o'sha ishkallarini tushuntirib turgan joyizda mutasibligidan shu ishkalni yana so'rab tagidan yozib turadi shu darajada ham bo'ladi odam ko'zi ko'r qulog'i karligi deysiz hozir nimani gapirayotgandim hozir an yerda ayni shu seni aytayotgan shubhangni hozir gapiryapmanku men yana shuni so'rab turadi yoki yana shuni yozib turadi endi nima qilasiz endi desa qalblar allohni qo'lida ekanda nima ham qilardik deysiz ketaverasiz boshqa hech narsa qilmaysiz muhabbat qo'yib olgan bir jamoatiga nisbatan yoki ba'zilar shunaqangi shayxiga nisbatan masalan endi uni xatosini ko'rmaydi ham jamoatni ham shayxini aytsangiz eshitmaydi ham ko'zini ko'r qulog'ini kar qiladi bir narsaga bo'lgan muhabbat uni un o'sha dard davo kitobida ham ko'p gapirdik mana bitta misoli bir yigitni qizni yaxshi ko'rib qoladi dod shunga uylanaman deydi ey ko'zingni och bu yaxshi emas bu qiz desangiz ko'rmaydi aybini gapirsangiz eshitmaydi keyin bosh devorga urilgandan keyin ey rost aytgan ekansan deb turadi ayollar ham shu boshi aylanib ey bo'lmaydi bu desangiz tegib oladi bittasiga ko'zi ko'r bo'lib qolgan qulog'i kar bo'lib qolgan keyin bosh devorga urilgandan keyin tushunadi ey rost aytgan ekansan deydi shuning uchun odam bir narsani yaxshi ko'rib qolgan bo'lsa mana hali siz yaxshi ko'rmaganmisiz bir narsani hozir qulog'izga quyib oling shu gapni yaxshi ko'rib qolganingizda keyin aytganda eslang shu narsani hozir tan oldizmi ha yaxshi ko'rib qolsa ko'zi ko'r qulog'i kar bo'lar ekan deb ertaga keyin rostdan shu bir narsaga muhabbat qo'yib qo'yganingizda sizga birov kelib aytsa shu gapni eslang to'xta rostdan men shu bir gaplar o'qidimku bu gaplar bir vaqtlar shu gapni bir narsaga muhabbat qo'ysa odamni ko'zi ko'r bo'lib qoladi deyilgandi qulog'i kar bo'lib qoladi deyilgandi to'xta rostdan ham men ko'zi ko'r qulog'i kar bo'lib qolmadimmi deb o'ylash kerak nimaga muhabbat qo'ysa ham jamoatgami shaxsgami ustozgami ota onagami xotingami ergami kimga bo'lsa ham ko'zini ko'r qulog'ini kar qilib qo'ymaslik kerak odam o'zini nafsini tanishligi kerak abu dardor roziyallohu anhuni bu gaplari ham abu davudni zuht kitobidan olib keltirildi sahl ibn abdullah at tustari nafs axfa tustariy aytarekanlar adu va ma'rifatul adu ajla min ul avliyo kitobidan nafsni tanish dushmanni tanishdan maxfiyroq degan ekanlar dushmanni tanish bo'lsa dunyoni tanishdan yorqinroq nima degani bu ya'ni dushmanni dushmanligini ko'rish qiyin narsa emas demoqchi nafsni dushmanligini ko'rish qiyin narsa chunki dushman zohiran senga yomonligi ko'rinib turadida e u yomon menga yomonlik qilyapti deysizda shundoq bilinadi uni dushmanlik qilayotgani sizga bilasiz uni sizga bitta odam masalan zulm qilyapti molingizni yeyapti tuhmat qilyapti birdan bilasiz dushman hech narsa emas uni bilib olish nafsni dushmanligini bilib olish qiyin ana shu maxfiy deyapti chunki nafs senga yaxshilikdek ko'rinaveradida senga dushmanlik qilayotgan bo'ladi masalan aytyapmizu nafsga qo'yib bersangiz aroqlar ichib zinolar qilib harom harishni qilib yurishni istaydi to'g'rimi yaxshida nafs yoqadi senga nima qilaver deydi lekin dushman bo'ladi ana shunaqa agar odam itoat qilsa nafsiga chunki jahannamga olib ketadi shunaqa qilib insonni bu maxfiyroq nafsni tanishlik deyaptilar odamlar hozir dushmanini ehtiyotini oladi dushmanni tanishga harakat qiladi undan avval nafsingni ehtiyotini ol nafsingni tanishga harakat qil endi dushmanni tanish bo'lsa u ham tushunarliroq dunyoni tanishdan deyaptilar ya'ni dunyoni tanishni oldida dushmanni tanish ham u hech narsa emas dunyoni tanish qiyinroq ya'ni dushmanni tanish oson yuqorida aytilgandek dunyoni tanish esa qiyinroq ya'ni dunyoni tanish deganda bu senga qayeri foyda bu dunyoni qayeri zarar nima qilsang foyda yu nima qilsang zarar senga qiyinroq rostdan masalan odamar hozir aytyaptiu kreditga pul olyapti ey zarar senga desangiz nimasi zarar endi nima qilish kerak uy qilish kerak to'y qilish kerak tanimayaptida mana shu dushman dunyo unga dushmanligini tanimagandan qilyapti ertaga shuni deb oxiratda qancha qiynaladi olloh kechirmasa qabrida qancha qiynaladi birovni haqqini yeydi dunyoni tanimagandan e qolib ketadi orqangdan nima qilasan shuncha shu dunyoni deb to'polon qilib desangiz tushunmaydi tanimaganidanda bu dunyoni dushmanga bo'lsa bir qarab tanib oladi mavzumizn tegishli joyi xullas nafsini inson bilib olishligi qiyin narsa ekan n yani, o'zicha katta gapirmay yo men bilaman nafsimni deb bilmaysiz men bilaman degan gapingiz dalil bilmasligingizga chunki siz g'ururga ketyapsiz men bilaman nafsimni b odam bilmaydi o'zini kimligini hasan basri aytgan ekanlar endi bu gap yuqoridagi gaplarga teskari emas odam bilmaydi o'zini kimligini deganimiz biz aytdiku odam o'zini nafsiga qarasa biladi o'zini kimligini deb kimdir bu teskaridek tuyulishligi mumkinda oyatda aytdik balil ala aytdiko'zini odam kimligini biladi deb u xolis nazar bilan qaraganda demoqchimiz biz biladi odam o'zini kimligini lekin mana bunaqangi manmansiragan nazar bilan qaragan odam demoqchimiz bilmaydi inson xolis nazar bilan qarasa biladi to'g'ri o'zini kimligini lekin manmansirab qarasa nima yani, bor ekan mendi qayerim yomon ekan утро рано.